O'zbek nega yashaydi? Odamlar nima deydi deb yashaydi o'zbek. Uyining eng chiroyli xonasi, idish, ko'rpa, yostiq, tansiq taomlaru chaq-chuq, pista fistiq mehmonga deb yashaydi o'zbek. O'zining kuni qolsa ham, kimdan kelgan ehsonga bir oy go'sht yemasa ham, qarz topib bo'lsa ham kosasiga go'sht soladi mehmonga. Odamlar nima deydi deb yashaydi o'zbek. Dada, men raqqosa bo'laman, qobiliyatim bor. Nima? O'yinchi? Odamlar ichida meni qilmoqchimisan xor? Qiz bolaning vazifasi bor. Erga tegish, xizmat qilish, bola tug'ish, suv kelsa simirish, tosh kelsa kemirish. O'g'lim qilsin orzular, uning qanotlari bor. Mayli 5 uylanib ajrashsin, unga yarashadi. Sen qaytaman dema, odamlar beva deb yomon qarashadi. Dada, men baxtsizman, qiynalyapman. Os o'zingni o'sha uyga, lekin qaytma. Boshqa ajrashaman degan so'zni aytma. Mayli. Odamlarga gap so'z bo'lmang, dada. Jannatda ham qizingiz toj kiydiradi. Agar xato qilsa, bu dunyoda sizni tiriklayin kuydiradi. Jannatda ham tojsiz qolmang, dada. Axir jannatda ham odamlar nima deydi?